Assalamu alaikum muhterem televizor köygüçiler. Görüp atqanыңlar Erkin Asiya Radiosi Uyghur televiziyasının heptilik xewerler programmisi. Mazkur programmamizda mush bir hafta ichida radiomizda anlatilgan bir qism muhim xabarlarni eslatib o'tmoqchimiz. Men Erkin. Men Gulchehra. Sharqi Turkiston Uyghur Oliy Kengashi 2 maydan 8 maygacha Amerika poytaxti Washingtonda bir hafta davom qiladi. Yig'inning kun tartibi bekitilib, yig'in qatnashuvchilari dunyoning har qaysi joylaridan Washingtonga kelishga boshladi. Mazkur yig'in chet ellardagi Uyg'urlar uyushtirgan muhim yig'inlarning biri deb qaralmoqda. Yig'in Erkin Asiya Radiosi va Tor televiziyasi orqali naq maydondan xabar qiladi. Dünya Uyghur Qurultayı raisi Rabia Qadir xonim bu navbatli kengashdan kutadigan umidlar haqida to'xtaldi. Bir Pakistanlik to'y qilish bilan bir qator avarchiliklarga yo'liqqan Uyg'ur ayol Asiya Qurban yurtiga qaytgandan keyinmi o'ngishsizliklarga duch kelgan. Asiya Qurban o'tgan yilning oxiri yurti ko'rliq qaytib borganda Pokistonlik yo'ldoshining heroin atkazchiligi bilan ayblanib 14 yil kesilganligini uqqan. O'z cho'ng bo'lgan Uyg'ur mahallasini Xitoy ko'chmanlarining qoplab ketganligini ko'rgan. Asiyaning oilasidagi 6 qarindoshi tirikchilik uchun ko'rilni tashlab boshqa shaharlarga ketgan bo'lib, uning hadisi qutqizish puli bilan hayot kechirdi ekan. Asiya navbatda 4 bolasi bilan ana shu qutqizish puli bilan yashayotgan qarindoshining himoyasida yashamoqda. 4-ayning 21 kuni Anqara Yaqaqjiq To'liq o'tir maktabi o'quvchilari Sharqi Turkistondan xabaring bormi nomli faoliyat o'tkazdi. Faoliyatni To'liq o'tir maktab 2-yilligidagi bir qism o'quvchilar tashkillagan. Faoliyatga o'qituvchi o'quvchilardan bo'lib 500 atrofidagi kishi qatnashdi. Yig'inda 5-iyul Urumchi voqeasining kelib chiqish sabablari, 5-iyul Urumchi voqeasi va voqeadan keyingi vaziyat bayon qilingan hujjatli film ko'rsatildi. Hujjatli filmni ko'rgan ba'zi o'quvchilar o'zini tutolmay ko'z yoshlarini to'kkan. Xitoydagi kishilik huquq tashkiloti Shanxay hamkorlik tashkilotining terrorlikqa qarshi turish tadbirlari va uning kishilik huquqqa ko'rsatgan ta'siri haqida e'lon qilgan Aqtashlik kitobida Xitoy tashabbus qilib kelayotgan 3 xil kuchga zarba berish harakatining Uyg'ur va Tibetlarni asos nishon qilganligi ko'rsatilgan. Kitobda Shanxay hamkorlik tashkilotining o'z taqdirini o'zi belgilash uchun kurash qilayotgan guruhlarni terrorlikqa bog'lab, xalqaro jamiyatga bergan kishilik huquq va'dalariga xiloflik qilayotganligi ilgari surilgan. Yakan soqchixonasida urib o'ldirilgan Mehmet Tursun Toshning qiynatisi To'xti Ho'shiraka davosini davomlashtirmoqda. Biz egallagan fikrlarga qaraganda Mehmet Tursun Tosh 2006 yil 2-ayning 6-kuni Yakan noyisi Gulbog' yezilik soqchixonaning tutib turish o'rnida urib o'ldirilgan. Halbuki hukumat doiralari Mehmet Tursunning o'limiga sabab bo'lgan Xitoy soqchilarini qonuniy jazoga tortmagan ustiga Mehmet Tursunning oilasiga berishga va'da qilgan to'lam pulni to'lab bermagan. Mehmet Tursun Toshning qiynatisi To'xti Ho'shur radiomiz ziyoratini qabul qilib, xun davosini natijaga erishtirguncha davomlashtirganligini bildirdi. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komiteti yillik dokladida Xitoyni Uyg'urlarning diniy e'tiqod erkinligini og'ir dafsanda qilish bilan aybladi. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining yilda bir qitim e'lon qildigan bu yillik doklati payshanba kuni e'lon qilindi. Dokladda dunyodagi bir qism davlatlarning 2010-yildagi diniy erkinlik vaziyatiga baho berilgan. Xalqaro diniy erkinlik komiteti dokladida Uyg'ur avtonom rayonining 2010-yildagi diniy erkinlik vaziyati davomli nacharlashganligi, atalmish 3 xil kuchga qarshi turish harakati Uyg'urlardagi norozilikning muhim manbasi bo'lib qolganligini ilgari surgan. Qashqarda aholilar xatmi Qur'on o'tkazsa, aloqador organlardan ruxsat olishdan boshqa yana xatmi Qur'on qilish uchun bir amallik xodimining so'rinda hozir bo'lishi shart qilinmoqda. Qashqardagi aholilar Xitoyning Uyg'ur elida diniy so'rinlarni boshqarishda ba'zi diniy qoidalar va ahkomlarni og'ir darajada dafsanda qilayotganligini inkos qilgan. Biz buni dalillash uchun Qashqardagi Yetka masjidiga telefon qildik. Masjid hayotlaridan biri yuqorqi inkosning to'g'riligini isbotladi. Xitoy Uyg'urlarning diniy huquqidan erkin bahramand bo'layotganligini ta'kidlab kelayotgan edi. Amerika Uyg'ur birlashmasi Amerika Xitoy kishilik huquq dialogiga qatnashadigan Amerika suhbat o'migidan Uyg'urlar navbatda duch kelayotgan masalalarni o'tirib qo'yishni talab qildi. Amerika Uyg'ur birlashmasi bu haqda e'lon qilgan axborotga qaraganda, Amerika suhbat o'migidan 2009-yildagi 5-iyul voqeasidan keyin turmaga tashlanganlar masalasini Xitoyning samiga selish
və Amerika elçixana xadimlərinin Rabiya Qadir xanımның Xitay türməsidəki farzandları bilan görüşüşni qolğa keltirish talab qilingan. Amerika Xitay kishilik huquq söhbəti çarşamba və payshanba kunlari Xitayning Beijing shahrida elib berilgan edi. Möhtərəm televizor kögüçülər, yuqorida Erkin Asiya Radiosi Uyghur televiziyasının heptilik xəbərlər proqramısını gördüңlər. Kelar qitim görüşkiçə aman boğaysızlar. Xeyr xoş. Xeyr xoş.